Madzor demiş, bir paytlar, mana şu siz başkargan viloyatni, o'sha Sovet zamonida juda katta sarohatga nufuzga ega bo'lgan, Mirzo Mahmudovich Musaxonov rahbarlik qilganlar, boshqarganlar. Haqiqatan ham viloyat nihoyatda mas'uliyatli joy, juda degi nozik jihatlari bor joy va shu bilan birga shu odam o'sha paytda juda katta hurmatga e'tiborga loyiq bo'lgan ekanda. O'sha paytdagi kadrlar siyosati hududni ko'tarib chiqish, butun ittifoq darajasi tanishish, tanitish bo'ladigan bo'lsa, mana shu joyda bizni tahlil shuni ko'rsatyapti 74-76 yillardan boshlab Toshkent texnologiyasi degan yangi termin kirib boshlaganda, o'sha hududda butun respublikada bu paxtani olib chiqish masalasi tezroq yig'ishtirib olish qisqa muddatda, ikkinchisi meva sabzavotchilik, limonchilik yoki aytaylik uzumchilik sohasidagi Toshkent viloyatini butun ittifoq darajasida qolaversa respublika darajasida, nima deydi, respublika butun dunyo darajasida tanilib olishini tagida o'sha insonning mehnati. Men bitta narsani bilamanki, mana shu davrda o'sha bu kishiga 16 yil viloyatni rahbar sifatida boshqargan bo'lsa, mana shu davrda Toshkent viloyatini tarixini o'shani bir 16 yillik faoliyatni bir parchada bo'lsak, rivojlanish eng yuqori bo'lgan davr bo'lgan. Sababi, ya'ni ta'kidlaymanki, bu insondagi tajriba atrofga eng salohiyatli kadrlarni birlashtirishga asos bo'lgan. Chunki o'sha davrda shahar, tuman, raykom, birinchi sekretar, ispolkom, ijro organlarini ko'tarsangiz, ular ham hammasi tajribali insonlar va qolaversa bu yerdan ketgandan keyin ham respublikada katta-katta lavozimlarga ular faqat ko'tarilib ketgan. Sabab bitta narsa bo'lganki, Musaxonovni kadrlar maktabi degan narsa shakllangan. To'g'ri, shu gapingizga men qo'shilmoqchiman. Shu hujjatli film tayyorlash jarayonida u kishining safdoshlarini va qo'llarida ishlagan raykom birinchi sekretar bo'lib ishlagan xodimlar bilan suhbatlashdik. Ularni har birlarini suhbatini eshitib, fikrlarini eshitib, men aytdimki, demak, Musaxonov aytganingiz haqiqatdan ham o'zini kadrlar maktabini yaratgan ekan. Chunki kadrlar masalasi nihoyatda murakkab va dolzarb masala. Bugun o'zingiz zamon viloyat rahbari sifatida ko'ryapsiz. Musaxonov tajribasi asosida yondashib, masalan, zo'r kadrlarni tanlay olish mumkinmi? Masalan, o'zingiz bugungi komandangiz atrofida shunaqa kadrlarni yig'oldingiz deb o'ylaysizmi? Bilasizmi, mening nazarimda qanaqa u kishi respublika ishlagan paytida Toshkent viloyatini juda ham yaxshi kuzatib, hamma kadrlarni kimligini nima qilib ko'z ostiga olib yurgan deyish mumkin. Lekin baribir viloyatga kelgandan keyin bevosita 16 yillik tajriba, bilasizmi, bir rahbar bitta joyda qanaqadir ma'noda o'zini maktabini shakllantirib, hududni o'zlashtirib olishiga eng kamida 3 yil, 4 yil vaqt kerakda. Mana shu dastlabki 5 yil, 6 yilda u kishida qanaqa bo'lgan, mening nazarimda shu atrofga salohiyatli kadrlar bola saralanib qolgan. Ularni topshiriq berib, sinab, chig'riqlardan o'tkazib tanlab olingan. Va eng asosiysi e'tibor qaratgan narsa bu halollik, poklik va eng asosiysi bu kamtarlik xususiyatlariga e'tibor berilganda. Hammasini ko'rsangiz, hujjatni ko'rsangiz, o'qimishli oiladan chiqqan oddiy bir orqasida qanaqadir kimnidir qo'llab-quvvatlash bilan kelmagan va eng asosiysi pastni ham yuqorini ham ko'rgan insonlarda. Bularni hammasi bu ikkinchidan mana shu raykom sekretari yoki obkom sekretari bo'lgan odamlar, tumanlarda ishlaganlar, ijro organida ishlaganlar bilan raykom tizimida ishlaganlar bilan gaplashsangiz bitta gapni aytadida, Musaxonovni kadriman degan nimani ko'tarib yurishdi o'zi bir mas'uliyat, sharaf, mas'uliyat bo'lgan. Musaxonovni shogirdiman degan mas'uliyat, bu katta o'zidan o'zi boyagidek qanaqadir g'ururni ham ko'targandi u. Bu uzoq yillar. Endi bugun Toshkent viloyatida Zoir Torovich Mirzayevni kadrlar maktabida o'taganman degan odamlarni eshitish haqida deb o'ylayapsizmi? Endi bilasizmi, bu yerda eng katta masala borki, harakatimiz qachonki shu yerda mahalliy kadrini, eng saralarini, eng zabardastlarini tanlab ololsak, bunga erisha olamiz. Menga vaqt kerak, men harakat qilyapman. Respublika rahbariyati ham shaxsan hurmat yurtboshimiz ishonchlarini oqlash uchun mana mahalliy kadrlarni o'zini shu yerga orasidan topishimiz kerak. Mana shu Musaxonovni maktabini ko'rgan insonlarni farzandlari bor bugun. Ko'pchiligi bu nafaqada ular ham yurishibdi. Qani endi o'shalarga imkoniyat berib, biz sekin-sekin olib kelyapmiz. Bizni asosan xatomiz ham shunda bo'ladiki,
Tezroq mana oxirgi o'tkazilgan selektor yig'ilishida hurmatli yurtboshimiz bitta narsani o'rtaga tashladi-da, bu yerga kadr tanlashda obyektiv rol o'ynash kerak emas. Kadrga erishgan natijasi, qo'lga kiritgan muvaffaqiyati, eng asosiysi o'sha uni rahbarlik xususiyatlarini ko'rib bilib keyin saylash kerak. Hatto ijtimoiy tarmoqlarda sizni bitta holatingiz keskin bahs-munozaraga sabab bo'lyapti. Yaqindagina tayinlangan hokim yordamchilarining 18-tasini lavozimni olib tashlabsiz. Demak, buni ishga olganlar ham bor-ku. Buni ishga olganlar qayerga qaragan degan savol ham tug'iladi. Bular mayli lavozimni ketsin. Buni ishga olganlarga ma'lum ma'noda chora ko'riladi degan savol ham bugun kundalang turibdi. Endi kattami, kichikmi, hokim yordamchisi ham bu lavozim. Lekin bitta narsa bor, tarixiy haqiqat bor. Bu amal hammaga har xil ta'sir qiladi. Birov darhol o'zgarib qoladi, birov mas'uliyatini sezib bosilib qoladi, birov mutlaq o'zgarmaydi. Uni o'zgarmas degani umumiy darajada "san menga tegma, men senga tegmayman" degan ma'noda emas. O'zgarmas degani shaxs sifatida o'zini yurish tutishi, yoki davralarda kirib kelishi o'zgarib qolmasligi kerak. Lekin bitta narsasi bordi. Bu hokim yordamchiligi bunga sinov tariqasi berganmiz. Agar 1020 ta bo'ladigan bo'lsa 700 dan ziyod bilan shaxsan suhbatlashganman. Mana shuda 19 kun o'tirib suhbatlashganman. Shu ishdan qolganlaringiz ham bormishlar orasi yo'qmi? Ishda o'zimiz suhbatda o'tkazgan berganmiz. Shu yerda aytganmiz. Baribir qanaqangidir tili burro bo'ladimi, tajribasi katta bo'ladimi, malakasi yuqori bo'ladimi? Ertaga uni qiladigan ishiga xalq bahosini bersin. Hokim yordamchisi bunday olib qaraganda vakolat darajasi ayrim viloyat rahbarlarida yo'qda, uni qo'lda pul bor bugun. Pul degasini top bersin, halol qilsin, shaffof tanlab bersin, o'sha yerdagi yashayotgan insonlarni ota, bola, aka, uka, opa, singil bo'lib ketsin, halol bo'lsin, kelajakda butun faoliyatiga yashil chiroq ochilishini, yashil chiroq bo'lishini, yonib turishini u sezish kerak-ku. Biz ertaga bu muddat bera olmaymiz, sababi biz ularga yig'ilishdan bir oy oldin chaqirib, "Sizning kamchiligingiz bor. Biz mana shuni sizni ogohlantiryapmiz, eplamasangiz yarim yil yakungacha ketasiz" degan. Hozir yana qo'limizda navbatda 24-tasiga ogohlantirish kecha berdik yig'ilish qilib. Buni juma kuni berdik. Ularni ham, ularga ham sinov. O'zgarsa o'zining foydasi, o'zgarmasa ertaga baribir chora ko'radi, sababi bitta joyga 17-tagacha odam topshirgan bo'ldi, hokim yordamchisi kichik lavozim emas bu. Sababi kadrlar, respublika kadrlar oltin zaxirasi asosan mana shu tarkibdan shakllanyapti-da. Poydevorda bu. Poydevor. Poydevor mustahkam bo'lmasa ertaga imorat yiqilib ketadi-da. Mana hatto shularni oralarida mana keyin paytda xabarimiz bor, mamlakat prezidenti tashabbusi bilan joylarda o'sha ayollar daftari, yoshlar daftari, temir daftarlar joriy qilingan. Va shularga maqsad o'sha kambag'allikka moyilligi bor, nogironlikka moyilligi bor, boshqa-boshqa o'sha juda ijtimoiy yordamga muhtoj toifaga berilish kerak, o'sha kiritish kerak degan talab niyat qilingan. Lekin afsuski o'sha ba'zan ayrim hokim yordamchilarining ham aralashuvi kuzatilyapti. Kimdir qaysir amaldorni yaqinlari qarindoshlariga yoki juda ham oila ham oilaviy ijtimoiy tomondan muhofazasi yaxshi bo'lgan, iqtisodiy jihatdan baxtli bo'lgan daromadli oilani ayollariga, farzandlariga berilayotganligi kuzatilyapti-da. O'shalar ham ashinarlidi. Endi buni biz kambag'allikdan chiqarish uchun katta bir mamlakat prezidentini topshirig'i, siyosat tashabbusini amalga oshiramiz desak-da, quyi tabaqadagi haligi rahbarlar, mahalladagilar uni aksini teskarisini qilib, odamlarimiz orasida norozilikni keltirib chiqaryapti degan fikr ham paydo bo'lyapti-da. Endi o'zi bu daftarlar, bilasiz, biron bir davlatda, biron bir mamlakatda bir muqobili yo'q tizim bo'ldi. Bu Hasan hurmatli yurtboshim, mana shu pandemiya davri, undan oldingi davrda o'sha aholini bir qiynalgan qatlamiga yordam berish natija niyatida tashkil qilingan narsa. Asl mana shu daftarlarni tashkil qilingan keyingi o'tgan davr bizga sinov bo'ldi-da. Sinov, daftar sinovdan o'tdi. Endi mana haqiqatdan ham bir yo'nalish sifatida tan olinganda bu daftarda manfaat ko'radigan qatlam aniq. Aniq. Lekin bitta narsa bor. Qachonki shu daftarga kiritish yoki daftardan chiqarish uni bitta odam amalga oshiradigan bo'lsa, bu har doim shubhali bo'ladi. Agar daftarga kiritishda hozir haqiqatan ham bizning mahalliy kengash deputatlarimiz ko'pchilik tumanlarda faol kirita olmaydi. Lekin ko'pchilik holatlarda ro'yxatni ko'rib, "Ha, bo'ptimi, bering, qo'l ko'tarib tasdiqla." Bu o'ta xato bo'lyapti.
Masuliyet kaçan hakim yardımcısı buladım, yaşar yetakçısı bulan, mahalle reisi mi? Kim buluşa kati nazar? O atrafı da cemaatçilik biriktirse, cemaatçilik iştirakı da şeffaf halde şunu halkla alsa, kreatken familiyanı açık aydın kırtırsa, cemaatçilik nazarat bugün cöyde, kana kadar adalet buzuluşu kemeyedi. Peki ikinci tarafı var ki, insan amılı var cöyde, korrupsiyadan halı bulmaydı hiç hayır. İnsan amılı var. Şunun için bunu, ana bunu dasturlaş, elektron bazına şekillendiriş masalası da var. Hamma tashkilotlar, soliq, başka idoralar bilan integratsiya qilish masalasi ishlar ketyapti. Bizda ham shunaqa. Mana shu holat bo'lsa, elektron bazaga kiritilsa, demak, yo'q, bu bazada falon daromad chiqib tursa yoki kimdir tegishli joyi borligi chiqib tursa, o'shanda biz bunaqa narsani oldira olamiz. Yana bir marta aytaman, o'tgan davr bizga sinov bo'ldi. Mana o'zingiz aytdingiz, korrupsion harakatlar haqida, agar bugun e'tibor berib kuzatsangiz, ijtimoiy tarmoqlarda ham, ommaviy axborot vositalarida ham, vazirlar, hokimlar, tuman, viloyat hokimlari, o'rinbosarlar orasida korrupsion holatlar kuchayib ketganligi bot-bot takrorlanyapti. Hatto ayrim viloyat hokimlarining o'rinbosarlari ustidan jinoiy ishlar ochildi, xabaringiz bor. O'ylab qolamiz, nega shu hol sodir bo'lyapti? Holbuki viloyat hokimlari, ayrim vazirlarimiz, tuman hokimlari ham kattagina yaxshi oylik maoshni olishadi. Daromadlari yomon emas, lekin korrupsion pora olishga ehtiyoj yo'q demoqchiman-da. Nega yana to'yish masalasi muammo bo'lyapti? Ko'zi ochlik bor-da. Masalan, bir necha ming odam taqdiri ishonib topshirib qo'yilgan hokim xulosa xodimlardan yoki boshqalardan tamagirlik qilsa, bu qanaqadir odam hazm qilib bo'lmaydigan hol. Bundan bir endi qiyindirib ketish, chiqib ketish degan qandaydir kamaytirish yo'llari bormi? Mana siz ham viloyat hokimisiz. Masalan, sizga ham shunday holatlar taklif qilinganmi? Ayrimlar masalan, keling, Zoira, endi siz bitta siz bilan bir necha yil tanish bo'lib, shu falon lavozimga bitta biz tanishimiz bor, ozroq xizmatlari ham bor. Shuni olingda, shuni qo'ying. Shuni qo'ysangiz, har holda sizga ham bizga ham yaxshi bo'ladi. Kelajakda ham ozroq bir manfaatli bo'lib turamiz degan taklif ham bo'lganmi sizga? Bilasizmi, men boshqaruvda mana 22 yil ketyapti-da endi. 2002 yilda Jomboy tumaniga hokim bo'lganimda bizga Volga berilardi, xizmat mashinasi va bir kunda 8 litr benzin berilardi. Yashash sharoit uzoq bo'lganligi uchun kimdir uyini ijaraga olib to'lashimiz kerak edi. Lekin o'sha paytda 700 so'm oylik. U paytda tasavvur qilingiz, agar meni ertalab haydovchim menga birinchi bergan savol bo'ladi. Xo'jayin, bugun mashinaga benzin kim soladi? Hokim mashinasiga. Men benzin yo'q. O'zi hokimiyatda 3-4 o'rinbosar bor, bitta mashina bor, uchovga bitta mashina, hokimda bitta mashina bor, qolgan o'rinbosarlarga bitta. Shu benzin solishdan qochib o'rinbosarlar shu mashina minmas demdi. O'zimiz ham mashina olmasa qilganmiz. Oylikda shuncha bo'lgandan keyin ijara to'lovimiz o'ziga ham yetmasdi shaxsimiz. Hayotda o'sha paytdagi sharoitda o'zi shuni qilishga majbur qilgan. Endi hozirga kelganda yuqorida aytilganingizdek, masalan, meni ham o'rinbosarlarim hammamiz oyligimiz yetadi. Bola chaqa boqishga yaxshigina yashashga yetadi. Qimmatbaho mashinalaringiz bor, xizmat mashinalari ham bor, qimmatbaho. Bor, hammasi yetadi. Bu benzin degan narsa limit cheklanmagan. Xizmat uyini davlat qurib bergan. Yashayapmiz, hech qanday sharoitda kam emas. Lekin bu yerda insonning tabiati agar o'zgara olmasa, miyasi o'zgara olmasa, u qonun oldida javobgarligini, xalq hammasini ko'rib turganligini o'zi sezmasa, bu narsa qolaveradi. Biz hozircha mana sekin-sekin bosqichma-bosqich qonunlarni mustahkamlab, sekin-sekin mana korrupsion holat deb, korrupsiya deb gapirib boshlaganmiz, endi mana 2 yil bo'lyapti-da endi. Oldin bular to'g'risi gapirilmagan. Bo'lgan u gapirilmagan, endi gapiryapmiz. Deklaratsiya degan narsani kiritayapmiz. Rahbarni mas'uliyat deyapmiz. Davlat xizmatchisini o'zini faoliyatidan minnatdorlik hissini uyg'otish uchun u yetarli darajada pul olish kerak degan narsa tushuncha kirib kelyapti. Bu sekiz, bu narsani hammasiga vaqt kerak. Ming afsuski, hozirgi davr mana shu kurashlar jadal davom etayotgan davr bu narsa. Vaqtdan bu davr beshafqat bo'ladi. Bundan keyin ham shunday bo'lib qoladi. Qachonki o'sha pul taqsimlash yoki pulni mablag'ni sarflash jarayoni inson omili kamaymas ekan, bu narsa davom etaveradi. Chunki ayrim odamlar aytadida, ayrim bizni o'sha poraxo'rlikka, korrupsiyaga moyil bo'lgan rahbarlarimizga qarab, bularni deydi, miyasini qorni yeb qo'ygan.
ulardan miyasida aql, vatanparvarlik, millatparvarlik, xalqqa xizmat qilish degan narsa o'rindan ko'proq o'rniga ko'proq qaysi yo'l bilan pul orttasam, kattaroq chet elda bir imkonlar qilsam, biznes qilsam, bolalarim yaxshi yashasa degan fikrlar bor deyapti. Shuning uchun rahbarlik qatlamiga o'sha siz aytganga o'xshagan pokiza odamlarni kirib kelishi qiyin bo'lyapti nazarimda. Korrupsiya ildizlarini kuchliligi ham ta'sir qilyapti shekilda. Haqiqiy bilimdon fidoyi vatanparvar o'sha prezident kelganlarning ko'zlarida vatan degan bir nur chaqnab turadigan odamlarni rahbarlik qatlamiga kelishi qiyin bo'lyapti. Endi unaqasini umuman yo'qdi bo'lmaydi. Bilasizmi uni shu Argus tizimi orqali e'lon berganimizda, o'sha yuqorida hokim yordamchilarini e'lon berganimizda 1020 tagiga 6000 dan ziyod odam da'vogarlik qilib arza berdi bizga. Ko'pchilik bilan suhbatlashganimizda, men o'zim ishtirok etgan, suhbatda ishtirok etgan qarib 2000 dan ziyod odam 19 kunda 2000 odamni gaplashganmiz. Ularning ichida hattoki birdaniga borib hokim o'rinbosari qilib qo'ysa bo'ladigan darajada kadrlar ham bor. Lekin bizdagi hozirgacha shakllangan tizim qanaqa edi? U ko'chada yurdi-ku. Uni qanaqa qilib zam hokim qilasan? Ko'zi yonib turibdi, sadoqati bor. Hali hurmatli yurtboshimizga gaplari bordi. Sadoqati bo'lsa bo'ldi, tajribasi bo'lmasa ham o'rgatib olamiz degan gaplar. Unda sadoqat bordi, fidoilik bordi. Lekin boyagi tizim, obyektivka degan tizim bu narsa yo'l bermasdi. Mana kecha birinchi marta aytildiki, obyektivkasiga qaragamas, qarabmas, mutaxassisiga qarabmas, erishgan natijasi, harakati, fidoiligi haligi eng yuqori samaradorlik ko'rsatishlari, o'sha KPI tizimiga qarab ishga olish masalasi. Mana shu narsa sekin-sekin yo'lda ochib beradi. Siz ko'zingiz oldiga keltiring, masalan, men o'zimiz Toshkent viloyati Mo'ynoq tumaniga biriktirilgan. Mo'ynoq tumanining hokimi yoshlar hokim yordamchiligidan birdan tumanning hokimi bo'ldi hozir. Ko'zingiz oldiga keltiring, 26-27 yoshli yigit bugun Mo'ynoq tumanini boshqarib turibdi. Bu bunaqadan respublika bo'yicha 3ta bo'ladi, adashmasam. Bu sekin-sekin yoshida harakat paydo bo'lyaptimi? Boshqaruvga kelyaptimi? Azaldan agar bitta narsani oldingizga ilgari bitta tushuncha bor edi. Bundan ilgari demaylik 5 yil oldin tushuncha bor edi. O'qishga faqat palon katta-kolani bolasi kiradi degan kirdi. Siz hozir ko'taringchi, oxirgi 3 yilda kim bolasi o'qishga kirmaganligi uchun kimga tushkunlik qilib boryapti hozir? Men shu Qashqadaryoda ishlaganimda, hozir bu yerda ishlaganimda test natijasi bo'yicha menga o'tgan bironta odam shikoyat qilmagan. Lekin 10 yil avvaldan har bir testdan keyin pachka-pachka xatlar faoliyatimiz 2 oy asosiy qismi test adolatsiz bo'libdi, suhbat adolatsiz bo'libdi, palonchiga qo'shib beribdi, palonchiga ish bargalga berib yuboribdi degan narsada bo'ladi. Eplasa bo'lar ekan-ku boshlang'ich tizimi. U yerda kirib, haqiqatan o'zini kuchi bilan kirgan yigitlar, oddiygina kambag'aldi yoki aytaylik, qanaqadir ma'noda, uni kambag'al demaylik, aytaylik, hayotda qanaqadir ma'noda salgina qiynalgan insonlar. Shu bolasi bugun o'qishga kiradigan bo'lsa, u yerdagi adolat bor mamlakatda adolatni boshqaruvchisi bo'ladi-ku, adolatni rahbari bo'ladi. Buni zamini shunda o'zi. O'zi aslida qanaqa 9% o'qishga kiradigan limit bor mamlakatda 50% malakali kadrni qaydan kutgansiz? Maktab bitirgan bolalarning 9% oliy ta'limga kira olardi. Limit degan chegara bor. Hozir 30%dan oshdikmi? Yanagi 2-3 yil ichida xudo xolasi 50%ga boramizmi? Qayerda bo'lish qat'i nazar qo'lida oliy ma'lumot bor odam. Dunyoni ko'rgan odam. Ilmlarni bosib o'qigan odamni fikrlash doirasi ham boshqacha bo'ladi. Lekin zamini xonadon. Xonadon, oila. Zamini tarbiya pastdagi. Maktab yoki bog'cha degan tizim mutlaqo yo'qolib ketgan davlatdan siz qanaqa qilib maktabga malakali o'quvchi, rivojlangan fikrlash doirasi rivojlangan o'quvchini kutishimiz to'g'rimi o'shanda? Ko'chada changitib yurgan bola to'g'ri maktabga keldi. Bugun bog'chaga boryapti. Kelgan paytda harfdan mazmun tanib bo'lgan bo'lyapti. Zamin shundan boshlanadi. Bundan foydali bo'lar shu. To'g'risi bitta savol, bugun mamlakat miqyosidagi eng dolzarb masalalardan biri ishsizlik. Bu ochiq oshkora deyapti. Mamlakat prezidenti har doim e'tibor qaratadilar va o'zimiz ham ko'ryapmiz. Bugun millionlab vatandoshlarimiz Rossiya Federatsiyasida, Qozog'istonda, Yevropa mamlakatlarida, Turkiyada o'sha qo'polroq qilib aytganda mardikorlik qilib yuribdi. Bu ma'lum ma'noda bizni hammamizni o'ylantiradigan nihoyatda jiddiy masala. Va bularning orasida nechidir million Toshkent viloyati odamlari ham bor. Ularning orasida juda yosh ayollarimiz, qizlarimiz bor. Ertaga ona bo'lib dunyoga, vatanga fidoi farzand tug'ib beradigan yoshdagi ayollarimiz yuribdi. Ularning sharoitlari u yerda zo'r emas, qiyinchilik bilan yashayapti. Yashashlari og'ir, ishlarida bir tayin narsa yo'q. Qiyin holatda xorijiy mamlakatlarda ishlab kelyapti. O'shalarni bugun
xorijdan vatanga qaytarish, Toshkent viloyatiga qaytarish bilan bog'liq yangi ish o'rinlari yaratish va yangi ish o'rinlari bo'lganda ham juda past oylik maosh emas, o'sha xorijda topayotgan darajadagi oylik maosh bilan ta'minlanadigan yangi ish o'rinlari yaratishni deb o'ylayapsizmi? Bilasizmi, buni o'ylamasdan bo'lmaydi bugungi kunda. Sababi mamlakatda hurmatli prezidentimiz asosiy siyosatlari har bir oilani o'zini munosib mehnat yashash sharoiti bilan ta'minlab berish. U qo'ldan berganga qush ham to'ymaydigan gap bor. Hammalariga nafaqa berib, qo'llab-quvvatlab bo'lmaydi. O'zimiz ham gohida qabullarga soppa-sog' to'rmi jasog' erkak kelib menga moddiy yordam ber desa, o'zimizda ham boshqacha ta'sir qiladi. Lekin bugun mamlakatda o'sha harakat qilgan odam o'zini oilada kichkina biznesini boshlab dastlab shu oilasini kuni o'tadi, bolalarini qorin to'yg'iza oladi, ishining muhtojligi yo'q. Shundan boshlab sekin-sekin kengaytiradi. Butun dunyo umuman bizda hali kichik biznesni yalpi ichki mahsulotdagi ulushi degan narsada solishtirish degan tasavvur mana shu oxirgi 6-7 yilda paydo bo'ldi-da. Sababi butun dunyoda kichik biznes ulushi 80-90%gacha xususiy sektor ulushi. Xitoyni qarang, tajribasi. Xuddi shu. Ular nimadan boshlagan? Men o'zim borib Xitoy bilan Indoneziya, Vietnam tajribasini o'rganganman bosh vazir o'rinbosari paytimda. Ko'chalar hamma mehnat uyida qilib, mahsulotini sotib oladigan odam bor, buyurtmachisi bor, ishlayapti-da. Bizga bu tuzum endi kirib keldi. Lekin bizdagi holat bo'yicha hozir xonadonda nima bilan shug'ullanadigan bo'lsa, masalan o'sha tikuvchilik qiladimi yoki aytaylik ishlab chiqarish yo'lga qo'yadimi yoki issiqxona quradimi, chora boqadimi, bunga imkoniyat paydo bo'ldi-da bugun. Shuni eplagan odam rivojlanib ketyapti. Lekin aslida ipi yo'q, haligi harakati sus bo'lgan odamni o'zi uni mehnatga o'rgatishdan og'ir narsa yo'q o'zi. Undan og'ir narsa yo'q. O'zini xohish bo'lmasa qiyin. Asli buni achchiq haqiqat bor. Malakali kadr o'zimizdan ortmaydi. Lekin dangasa odamga hamma ham ish bermaydi-da. Hozir xususiy sektor. Masalan bitta fuqaroni palonchini ishga oldisiz, u chaqirib suhbatlashadi, fikrlash doirasi qanaqa, qayerda o'qigan, kompyuterni biladimi yoki tilni biladimi, boshqa kiyim oladi-da, olyapti-da bu narsa. Viloyat hokimi aytsa ham, chunki o'zining xususiy korxonasida u. Chunki u cho'ntagidan qo'yibdi-da u. Foyda keltiradimi bu odam, foydasi bormi bu deb o'ylaydi baribir. Bu ham to'g'ri. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, eng katta muammo shu. Hattoki hozir 137 ming atrofida fuqarolarimiz chetda yuribdi. Bu yashirmas. Aytamiz. Shuni bir 22% xotin-qizlarligi bu ham haqiqat. Lekin bularni qaytarish bo'yicha ko'pchilik qaytib kelyapti. Kelib, mamlakat o'zgarishni ko'rib, bu tushayda ketmayman deb ishlayapti. Endi aksariyati ming afsuski, u yerda o'zini yo'lini topgan, ishlaydigan joyi bor, naq bor, ikkinchi tarafi bor-da. Azal-azaldan o'zi ota-bobolarimiz har qanaqa qahatchilik, qimmatchilik bo'lganda ham yurtini, mamlakatini tashlab ketgan odam kam bo'lganda. Sabab bu yerda ikkinchi narsa bor-da. Erkakni yoki ayolni yoki otani, onasini zimmasidagi musulmonchilik, o'zbekchilikka xos bo'lgan bitta narsa bor-da, bu farzand tarbiyasidagi. 4 kun mayli qaydadir birovdan kam, birovdan ko'p pul toparman, lekin qaytib kelguncha bolam kim bilan ergashib yuribdi? Kimnikida yotib yuribdi? Kim bilan o'rtoq bo'ldi? Qayerda yuribdi kechasi degan narsa bugungi tahlikali zamonda har bitta ota-onani birinchi navbatda tashkil so'radigan narsa shu bo'lishi kerak. Ertaga sizni zurriyotingiz, sizni farzandingiz, sizni yuzingiz, sizni avlod davomchisi kim bo'lyapti? O'sha azaldan ham ota-onalar shu yo'liga farzandini o'qishga berganda go'shti sizniki, suyagi bizniki deb butun topganini bolasini o'qituvchisiga, nimasiga berib, ustoziga berib, shuni shogirddek olgani uchun bir umr shuni boshiga ko'tarib kelganda. Shu analarimiz bo'lgan, ilm ma'rifatga qaratilgan bu bugun yo'qolib ketgan desak bo'lmaydi-yu, qaysirmani ushlab ketayotgan narsa. Biz o'rtada bir o'qituvchilarni obro'sini ham qanaqadir ma'noda bir pasaytirib oldik-da. Mana hozir sekin-sekin o'qituvchi xalqi qaddini tiklayotgan davr, tiklab bo'ldi ancha munchasi. Hozir borsangiz mehnatidan xursand, ko'zlari chaqnab turibdi, ish haqi yaxshi. Uni endi mas'uliyati ham shunga yarasha bo'lsa, o'sha ota-ona ham eski holat bo'yicha mana bolamni tarbiyalab bergan o'qituvchiga minnatdorlik hissi bo'lsa, uni bir kasb sifatida bir eng bir insonnidagi dastlabki milliy yoki g'oyaviy tushunchalarni ongga singdirishdagi eng ko'p mehnat qiladigan bir kasb egasi sifatida salgina hurmatini joyiga qo'ya olsak, yana qo'shib ustiga hozir hurmatli yurtboshimiz qo'llab quvvatlab berayotgan moliyaviy
üstüge biz manevi kullak kuvvetleşim, ikilası mücessem kullarsak, okutucu bugün memlekette, davlatta en nüfuzlu, obrulu, kasbi gelse, aylansı, cemiyette içinde uğrunun topu olsa, ilgari gidek, hani o şanda, netice bundan da iki kere samarali bulat. Hakikaten bugün zaman nihayette şiddetkar, teknik tarafı yüksek derecede çıkan, siz bilen biz şu oturuşumuzda hazır malum bir lastizden ki dünyanın bütün adamları kuruş imkanı giyge. Ama şimdi payda, bana içtimai tarma adıken ki payda bir tarma ala vücudu gelişi, güdü köpçülük adamlarımızı uylendirip koydu. Mesela rehberlerimizden malum bir ülkeye bari gendi, uylayıp kapratıken bu kaldı. Bana hatta ben sizi yakışı bulamam, siz Resulullah'ın başkaları kurum basarı bugün payda izleyem, Samarkand'da, Kaşkadırı'da, Vuliyat Okum bugün payda izleyem, faaliyetiz kuzatı var gelmez. Hatta Kaşı Dürek'e bağırken paytımızda siz bir dokup adamla mahtekarlarını kohu bulduk, bir sayar kabul uyuşturmak istedik, siz taşıyan kebi kazı bulmadın, vüliyat kabul konusu öttü. Adamla cüdeyim faalliğimden kelip, ben vüliyat okumaya kirişim gerek, Rızaev'e kirişim, kirişim gerek, darında adam halkıyla din kapılar değil mi işgemiz? Ve şu bilen bir kez siz bilen bağırın içtimai tamamlandı, başka salbi ruh fikirleyen var. Mesela şu başkaların oğlum mesela bugün paytımızda malum bir rahbarların suge kırtıp koyduk, insan okullarını payma kıldı. Bu diyen gepler var. Toshkent viloyatida faoliyatingiz davom degan bir narsani kuzatdik. Ayrim ijtimoiy tarmoqdagi blogerlarimiz aytayaptiki, Zoyir Mirzayev PR-chi, PR-chilik qilyaptilar. Arzimagan bir narsalarni olib chiqqanlar ko'rsatdilar-da, o'zlarini go'yo ishlayapti deganday bir tasavvur paydo bo'lsin degan harakatlarni ham qilyaptilar degan gaplar ham bor. O'zingizni shu fikringiz qanaqa shunga munosabatingiz? Bu bilasiz, men hech qanaqaligi xatodan xol odam o'z bo'lmaydi. Men boyagi Halat boyunca başvaz varım basarlı ki ama bir neçim hatta bunu düşündürüm, bergen ben, gapır ben bergen. Vakti kese hala onu mahkeyle cevabını hem belirdi. Hamması, hamması tepede kuda var hamas. İkinciden, ben bilas mı? Eğer ben bir narsanı kılıp, ertege şu ben bir kabul utkizi etken de bir tadbirde alkasın kimdir manfaat kurmasa, şu kabul kılıyor. Mesela halkım adlısı, maytar bu PR bulardı. Ben ki, bu adli halk bilen gaplaşış, kubrak, kızırak. Pastaya halkı fikrini biriş, muhumrak. Man torumda kim kanaka fikirleydi, o uzun fikirleş doyuraz. Hem manuman bara var ki, man torumda icabı fikirge bolada diyen derste man yurakma. Bu hiç kaçan bu meydiyem. Çünkü man rahbar sıfatta hamage birden yok olması gibi bilemem. Ben eydim ben. Siz, man şu natural yapsın. Ya ki yakınlaştırmayı, bunu koy, bu uzun yola kete olsun. Man hiç kaçan bana, eğer xohlagan qabulimga, xohlagan menga baho beradigan odamni yonimga o'tirib, kesib men bilan birga o'tirsin, xohlagan qabulda. Kim chegaralanmagan holda kelib qabul qilib, yonimda atrofda o'tirib, ochiq oydin xalq bilan gaplashganimni ko'rsatib bera olamanda. Men undan qo'rqmayman hech qachon. Sababi men nima deydi bir osmondan tushgan odam emasman. Men mamlakat rahbari oldida, Toshkent viloyatining xalq oldidagi mas'uliyatimni yaxshi sezaman. Ertaga Ben de bir düşünce var ki, bu albatta lavazım hancı müddetçe tiz ötüp gitti kola. Yukarıda ettim 22 yıl hakimlik lavazımda. Yani üç, iki de rayon, bir de şahar, üç de bulayat. Bu kana kadar manada cüde kattamazdır. Lekin bana uzun ki nispeten holasa kovalıp bana kim yetiba versin gerek, kayısı sahi yetiba versin gerek, kimle bilen göbrağı gebleşsin gerek. Doğru mu ayette geçsem, Ben mahalle reisini ya ki eğitimlik ya bu hakim ya ki sektör rahbarını çakırıp o şeylerini kabul kılıp hani sende vaziyet kana kaydıp eskisi yönde şu güç işleşme mümkün. Lekin ben o şende pastan üzülüp kalamam. Pasta üzülü geldiğim bu ben pastayı kol attı bilmezsem adamın ne bile nefes oraya etkildiğini kana kün kiçir etkildiğini paska şu uzun kuzum bile görmezsem bir yerde kabul kılıyken kararlarım adalet değil bu meydi, notoriye bulardı. İkinciden egasi yetib olmaydi da. Sabab bugun shunaqa narsa. Bugun shunaqa men qaysi rayonga boradigan bo'lsam, nima uchun men qabulim boshdan oxirigacha ko'rsatiladi degan savolni ham endi so'rangda siz. Sabab men borsam bir kun oldin e'lon beraman ijtimoiy tarmoqda. Boraman tumanga deb. Men shu tumanda falon joyda qabul bo'ladi deyman. Men borganda deydi bilasizmi, 20 tagacha 15 tagacha kamera turadi atrofimda. Men e'lon berdimmi? Bu hammaga e'lon berdim. Blogerlarga ham, ommaviy axborot vositasiga ham, xalqimga ham, fuqaroga ham e'lon berdim. Men uni chaqirib, palonchini meni chiqarib ko'rsatib berdim deyman. U yaxshi gapirdi deb yozadi, yomon gapirmaydi deb yozadi, hammasini yozadi. U uni fikri.
Bugün zaman talabı şu. Lekin nima gadir? Nega nima deydi? Odamlarimiz bir qana qadar bo'layotgan muhokamani hamma o'zicha har xil hazm qiladi. Men masalan borini borligicha qabul qila olaman menga. Va yana bir marta men ikkita narsani bilaman. Mas'uliyat jihatidan Toshkent xalqini oldida qarzim borligini, qarzdorligimni, mas'uliyatim borligini bilaman. Yukim qanchalik og'irligini o'zim bilaman. Va meni ishonch bildiruvchi shaxs qolib qo'ygan mamlakatni rahbarini ishonchim oqlamasam nima keldim bu yerga? Men ketishim kerak. To'g'ri. Yana bitta savol Zoir aka, bugun mamlakatga Shavkat Mirziyoyev prezidentlik vakolatlarini boshlagandan keyin mutlaqo yangicha tizimda joriy qilindi. Xalq qabulxonalari va rahbarlarga talablar o'zgaryapti. Va yana bir jihat, bugun rahbarlar orasida 3ta toifani kuzatamiz. Birinchi toifa bu talablar o'tib ketsa kerak, kuzatib-birinchi qanday bo'larkan, shunga qarab ishlayman degan rahbarlar bor. Ikkinchi toifa qarab turib kuzatib qaysi tomon og'roq kelsa, shu tomonga o'tadigan bor. Uchinchi toifa rahbarlar haqiqatan fidoi, shu xalq uchun, shu mamlakat uchun ishlayman degan rahbarlar bor, lekin ularni to'liq imkoniyatlar darajasida ishlashlari nihoyatda qiyin kechyapti. Siz qaysi toifaga mansubman deb o'ylaysiz o'zingiz? Ya'ni uni ijtimoiy tarmoqqa so'roq qo'ysa yaxshi bo'lardi. Men o'zim mendalik qilib muammoni bilib turib, bu yoqqa tashab turish u tomoshabinlik yomon narsa. Ikkinchidan bilasizmi, ko'z qo'rqoq, qo'l botir degan narsa bor-da. Har qanaqa narsaga borib yondashish kerak. Bir paytlar hokim bo'lib bitta ko'chani asfalt qilib ber yoki mahallamga bitta suv chiqarib ber degan murojaat uchun qo'limizda pul bo'lmasdan 8 ta deputat yig'ib Toshkentga yuborgan vaqtlarimiz ham bo'lganda, bitta skvajning pul olib keling deb. Hop, pulimiz bo'lsa, imkoniyat bo'lsa, byudjetimizda, masalan, men Toshkent viloyatining byudjetida yetarli mablag' bo'ladigan bo'lsa, mablag'ni sarflash bo'yicha deputatlar bilan kengashib qilish bo'yicha tizim qilingan bo'lsa, har qanaqa masalani bir imkoniyatini endi masalalarning aksariyatini yechishga imkoniyat bor-da, hokimda rayonda ham bor, shaharda ham bor, viloyatda ham bor-da. Shuni bilib turib, bu yoqqa o'zini tortib tursa, bugungi kuni rahbar emas u. Uni xalqni o'zi bahosini berib tashlaydi. U rahbarni umri ham uzoq bo'lmaydi. Rahmat, Zoir Davrish, qadrli tinglovchilar. Bugun biz Toshkent viloyati hokimi vazifasini bajaruvchi ajoyib bir inson, 22 yildan beri hokimlik darajasida lavozim ishlab kelayotgan va bosh vazir o'rinbosari bo'lgan, 3ta viloyatda hokim vazifasini bajargan, hokimlik qilgan ajoyib bir inson bilan vatandoshlik bilan suhbatlashdik. Bu kishiga biz bergan savollarimizni o'zlarini nuqtai nazaridan javob berdilar va ijtimoiy tarmoqdagi ayrim e'tirozni qochirimlarga ham o'sha kerak bo'lsa kinoyalarga ham o'zlarini munosabatlarini bildirdilar. Sizga katta rahmat, salomat bo'ling. O'ylaymanki, Toshkent viloyati yaqin orada mamlakatimizni eng nufuzli, salohiyatli va aholisi iqtisodiy va ma'naviy jihatdan yuksak bir viloyat miqyosiga chiqadi deb umid qilamiz. Salomat bo'ling, siz ham omad tilaymiz. Rahmat.